Qaranglar, urib ana sherma keltirdingizlar ikkovlaringiz. Qarab o'tiringlar, endi buvim olib kelaman, hozir ko'rasizlar. Esma! Hamsoya. To'xtang. Ha? Nega urasan, Mirza Terak? O'tir, o'tir Ismat. Ona bilan ham o'tirib gaplashamiz ha Ismat. Kim bu? Mana qarang, bu hamsoyamiz ana shu yomon tepadi mani. O'zi gaplashing. Ismat? Hamsoyangni men ham ursam maylimi? Ibi mo'ylovingga ubi tushkur, nega tepasan biron bolasi? Tug'ishib qo'yurmidi? Man tanimadingizmi? Bacha paytim siznikidan sut olib ketaydim. Sanga sut bergan sigirimda yelini chirasan. Nega urasan bolani? Ayt, ayt Ismatjon, ayt, ayt. Beqiliq o'ynaydi diskotekalarda. Shunga. Bitta ko'rsat o'zing.